Men Niyozov Sobir Niyozahmatovich, Samarqand Santexnik MCH'ga bosh muhandisman. Korxonamiz 20 yildan beri sifatli santexnik xizmatlarni ko'rsatib kelmoqda. Navbatdagi obyektimiz Samarqand tumanida joylashgan bo'lib, bu yerda Visman kompaniyasining solarishni kotyol o'rnatish jarayonida tugatish arafasidamiz. Ta'kidlash joizki, ushbu hududda tabiiy gaz mavjud emas. Shuning uchun bu yerdagi obyektlarimizga ko'proq solarishni kotyollar o'rnatyapmiz. Agar siz ham shunday kotyol o'rnatmoqchi bo'lsangiz, ushbu telefon raqamlari orqali bizga murojaat eting. Chunki bunday kotyollarni sotishdan boshlab sifatli o'rnatish va keyinchalik servis xizmatlar ko'rsatilishi ham aynan bizda mavjud. Darvoqe, yana bir ma'lumot. Ko'rib turganingizdek, kotyolni sistemaga ulanish uchun bu yerda Polshaning Kanterm firmasining nержавик turbalarini ishlatganmiz. Ushbu turbalar premium klass turbalar hisoblanadi va bir qator afzalliklarga ega. Samarqand Santexnik 20 yil siz bilan birga.